Tufayl ibn Abu Amr'ning islomga kirishi. Shu orada Davs qabilasi raislaridan Tufayl ibn Abu Amr degan kishi payg'ambarimiz bilan ko'rishish niyatida Makkaga keldi. Bu odam yursa, qabila raisi bo'lishi bilan birga arablar ichida atalgan shoirlardan sanalgan izzat obro' egasi edi. Shuning uchun buning kelishi ila barobar Quraysh raislaridan bir nechalari kelishib, u bilan ko'rishganidan so'ngra, "Ey Tufayl, sen bizning yurtimizga kelding. Eshitgan tursan, o'z ichimizdan shunday bir odam paydo bo'ldi. Buning to'g'risidan ishlarimiz ko'p qiyinlashdi. Birligimiz buzilib, oramizga dushmanlik tushdi. Ani ko'rar bo'lsang, kelishgan, chiroyli yuzi bor, sehrdan ortiq ta'sirli so'zi bor. Bolani otadin, inini og'adin, xotinni eridin so'zi bilan ajratdi. Endi buning sehridan senga ham yuqib qolib, bizga tushgan vayronlik hodisalar sizlarga ham tushib qolmasin deb qo'rqib keldik. Buning iloji shuki, aning yuzini ko'rmay, aytgan so'zini eshitmay, bir og'iz so'z qilishmay eson-omon o'z yurtinga qaytib ketar bo'lsang, shundagina omon qolursan. Bo'lmasa, o'zingga bir og'ir ish orttirib ketishingda shak yo'qdir, dedilar. Mushriklar shu misollik so'zlar aytib, ani qattiq qo'rqitdilar. U ham bo'lsa, bu so'zlar ta'siridan payg'ambarimiz bilan ko'rishmasga, bir og'iz bo'lsin, so'zlarni eshitmasga ko'nglida jazm qilib, o'z yurtiga qaytmoqchi bo'ldi. Ko'rmasga ko'z bog'lab yurishning iloji yo'q, ammo so'zlarni eshitmasligi uchun quloqiga paxta tiqib oldi. Shu hol ila ertalab turib, Baytullohga chiqdi. Shu chaqda janob payg'ambarimiz namozda turib, qiroat qilar edilar. Bu odam payqamasdan yaqinroq borib qolib, quloqiga ajib bir yaxshi so'zlar eshitildi. So'ngra bu kishi o'z-o'ziga, "Ey voy, menga nima bo'ldi? Yaxshi yomonni ajratgan, so'z maqomini bilgan bir kishi bo'lsam, uzoq yerdan ataylab kelib, u kishining dushmanlari so'zi bilan o'ziga ko'rinmasdan, andin bir og'iz so'z eshitmasdan qaytib ketsam, el yurtimga nima deb borurman? Bu ish men uchun eng cho'ng ayblardan bo'lmasmi? Yaxshisi shulki, o'zi bilan ko'rishay, aytgan so'zlarni payqab qaray. Agar yaxshilik bo'lsa, izlaganim shuldir. Ani qabul qilishim kerak. Agar bundoq bo'lmay, Quraysh xalqi degandek bo'lsa, ani o'ziga otib tashlab qaytaverishim kerak. Meni bu ishga kim zo'rlay oladi?" degan fikrga kelib, bir chetda o'ltirdi. Bir fursat o'tgandan keyin payg'ambarimiz ham namozlaridan bo'shab uy sari qarab yurdilar. U kishi ham orqalaridan xiyol o'tmay masjiddan chiqib ustilariga kirdi. Va "Ey Muhammad, qavmlaring sening haqqingda har turlik so'zlar qilib meni qo'rqitdilar. Alloh otiga qasam qilurmanki, so'zingni eshitmaslik uchun quloqimga paxta tiqib masjidga kirsam, namozda qiroat qilib turganingni ko'rdim. Men bu so'zni eshitmay desam, uni Xudo xohlamagan ekan, eshitib qoldim. Qarasam, qulog'imga yaxshi o'qildi. Endi ey Muhammad, bu ishni menga haqiqati bilan bayon qil", dedi. Anda payg'ambarimiz islom asosini bayon qildilar. Tavfiq topib, shahodat aytib iymonga musharraf bo'ldi. So'ngra u, "Yo Rasululloh, men o'z qavmim ichida qadrim ulug', so'zim mo'tabar kishidirman. Endi men borib, ularni dinga da'vat qilurman. Nima karomat keltirding deb mendan so'raydilar. Duo qiling, Alloh taolo bu ishda menga yordam qilgudek bir karomat ato qilsin", dedi. Payg'ambarimiz ham, "Ey bor Xudoyo, anga bir nishona ko'rsatgin", deb duo qildilar. Shu bilan xo'shlashib, o'z yerlarga qadam qo'yar chog'ida, Xudo qudrati bilan yongan chiroqlardek peshonasiga bir nur paydo bo'ldi. Buni ko'rib, "Ey bor Xudoyo, yuzimdan boshqa joyda bo'lsin, o'z dinidan chiqib yuzi buzilib tur" degan so'z bilan yomonlar tarafidan ta'naga qolmayin deyishi bilan darhol ul nur yuzidan yo'qoldi. Qamchisining uchida osilgan qandildek bo'lib to'xtadi. Yiroqdan ko'rishgan odamlar hayron bo'lishib qarab turdilar.
Shundoq alomat bilan o'z uylariga kelib tushdi. Dastlab ulug' yoshlik qari otasi u bilan ko'rishgani keldi. Anda o'g'li: "Ey ota, mendan yiroq yuringlar. Men Muhammad diniga kirdim", dedi. Anda butun oilasi ittifoq ila: "Sen qaysi dinda yursang, bizlar ham shu dinda bo'lurmiz", deyishib, barchalari dinga musharraf bo'ldilar. Shu bilan oilasida musulmon bo'lmagan hech kishi qolmadi. Ammo Davs qabilasini islomga da'vat qildi yursa, ko'pchilik arablar qanday qilur ekanlar, ularga qarab turaylik deb kechiktirdilar. U esa yana qaytib payg'ambarimiz huzurlariga keldi va: "Ya Rasululloh, qavmni qanchalik dinga da'vat qilsam ham ular qabul qilishmay, meni xijolatga qo'ydilar. Duo qiling, Alloh ularni halok qilgay", dedi. Payg'ambarimiz: "Yo Rab, Davs xalqini hidoyat qilgaysan", deb duoi xayr qildilar. "Ey Tufayl, qavminga borib yumshoqlik ila da'vat etkil", deb ani qaytardilar. Payg'ambarimiz Madinaga hijrat qilganchalik bu kishi o'z qavmlarini dinga da'vat qilib turdi. Alardin bir qanchalar iymonga kirsa ham, tamom qabila dinni qabul qilmadilar. Hijrat qilib Madinaga kelganlardan so'ngra Davs qabilasidan iymon keltirgan 80 dan ko'p musulmonlar bilan Madinaga kelib, payg'ambarimizning vafotlarigacha shunda bo'ldilar. So'ngra Hazrat Abu Bakr Siddiq xalifalik davrlarida bosh ko'targan Musaylama kazzob payg'ambarlikka da'vo qilib chiqdi. Unga qarshi yuborilgan islom askarlariga qo'shilib, o'g'illari ila Tufayl ham urushga bordi. U urush oldida shundoq tush ko'rdi. Og'zidan bir qush chiqib uchib ketibdi. Boshidan sochlari olindi. So'ngra bir xotin kelib uni ushlab, o'z ichiga kirgazib yubordi. O'g'li urushdan kelib otasini ko'p izladi, lekin uni topolmay qaytib ketdi. Uyg'ongandan keyin: "Sochimning tushimda olingani yirsa, bu urushda boshimning olinganidir. Og'zimdan chiqqan qush bo'lsa, u mening ruhimdir. Xotin kishining farjiga kirishim yerning bag'riga kirgizib meni ko'mgaylar. Alloh taolo menga bu urushda shahodat nasib qilar ekan. O'g'limga qattiq jarohat yetib, menga qo'shilishni izlasa ham oxiri salomatlanur ekan", deb ko'rgan tushiga o'zi shundoq ta'bir berdi. Uning deganidek, o'zi bu urushda shahid bo'ldi. O'g'li qattiq yaralanib, uzoqda sog'aydi. Alloh bulardan rozi bo'lsin.